Assalomu alaykum, avtoshaharliklar, sog'misizlar, sog'omamisizlar, o'rtoqlar. Aka, gazel chiqarmay qo'ydingiz, gazel chiqarmayapsiz deganlarga mana tayyor holati ideal turibdi. Bu gazel Nex, mana zavodskiy bortli uzunidan sotilyapti. Dehqonlardan o'rtoqlar, egalaridan o'zingizlar mana borib ovolasizlar, maza qilib shoshilasizlar. Ketdik, boshlaymiz. Gazel Nex deyaptilar egalar, ma'lumot bo'yicha 2015-yil shu zavodskiy bortli mashina ekan, mana shunday deb aytayaptilar. Hech qanaqali kesib tayyorlangan mashina emas. Motori o'sha sotka Evotec degan motordan rasxodi yo'q deb aytayaptilar. Sotka motor ekan. Korobka xadovoylarida ishi yo'q, kamchiligi yo'q. Bitta qilib aytib qo'ya qoldilar. U yeri bundan ham mashinani kamchiligi yo'q. Oladi, xudo xolosa minora deb aytayaptilar. Uzunligi, kuzov uzunligini necha desam, ichini aytaman. Ichini razmeri, ichki razmeri, uzunligi 4.20, balandligi 2.30. Ini 2.10 deb aytayaptilar ichini. Ramasi butun, gazi o'sha 4 ta 60 gradus torpeda balondan bor. GBAga ruxsati bor. Dokumentida hech qanaqa muammo yo'q o'zimni nomimda. Konditsioner qo'yganmiz o'zi. Zavodsiy konditsionersiz chiqadi, biz o'zimiz konditsionerlar qo'yib qo'yganmiz, xudo xolosa. Mana salonlari ham yaxshi. Balonlari 70% deyaptilar. Rullari gidravlika bo'ladi. Probegi 167 ming halol aka deb aytayaptilar. Nech pul so'rayapsiz aka desam, buni Rossiyadan olib kelgan ekanlar. O'zim qiziqib olib kelgan, minaman deb olib kelganda mana minib nima qilishdi, endi sotilyapti ekan. 20 ming oshiqqa tushgan shu mashina menga. Pul kerak shunga 17 ming, mana 17 mingga berib yuboraman deyaptilar. 17 ming berishsa mana olib mazak haydashaversin deb aytayaptilar. Dehqonlarni o'tirib eng qizig'i o'sha qiziqib ishqibozchilikka olib mana mindik, endi mana sotyapmiz xudoga shukr. Bunaqa probegi ham 300 ming 400 ming emas, 167 ming yurgan xolos ekan. Videoning past telefon raqam, shu nomerda Telegram ham bor. Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumanida turibdi mashina. Endi gazini bosib ovolasizlarda maza qilib keyin nima qilaverasizlar mana o'sha Gazel Nex yangi ipskadan 2015-yil. Hop, sizlarda ham sotiladigan mashinalar, texnikalar bo'lsa, tibida raqam murojaat qilinglar, shunda qilib chiroyli qilib chiqarib beramiz o'rtoqlar. Mana ancha odam sotib tashayapti, o'sha kunning o'zida ham sotyapti o'rtoqlar, mana ko'pchilik sotib tashayapti, buyurtma beringlar, xudo xohlasa chiqarib beramiz o'rtoqlar. 24 soat xizmatingiz WhatsApp, Telegram bor shu nomerda. O'rtoqlar, gazel ancha bo'ldi chiqarmaganimga, mana tayyoridan bor ekan Gazel Nex zavodskiy, olasizlar, maza qilib minasizlar, hech qanaqa kamchilik yo'q. Mana tayyor Rossiyadan olib kirilgan mashina ekan, hamma dokumentlari bo'lgan ekan, o'zimni nomimda deb aytayaptilar. Gazni bosinglar, ketdik.